Yakisaroy tumanida yo'l patrul xizmati inspektorlari avtohalokatni qayd etishdi. Ma'lum qilinishicha, tuman ko'chalari bo'ylab yuqori tezlikda harakatlanib kelayotgan Cobalt Jiguli bilan to'qnashgan va buning oqibatida bir haydovchi jarohatlangan. Taxminan 18:30larda. Aha. Fregat ko'chasi tomonidan harakatlanib kelayotgan VAZ-2101ga. Aha. O'zi boshqaruvda harakatlanib kelyapti. O'zi yerda. O'zi harakatlanib kelyapti. Cobalt rusumi boshqaruvni yo'qotib, tezlik katta bo'lganligi uchun boshqaruvni yo'qotib, to'qnashuv sodir qilgan. Hozirgi kunda VAZ-2101 yo'lovchisi tan jarohat olgan. Haydovchi. Bularni yo'lovchisi tan jarohat olgan. Hozirgi kunda 16 shifoxonaga birinchi yordam tariqasida olib ketildi. Bu holat yuzasidan ham tegishli tartibda choralar ko'rilib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Bu sutkalik reyd tadbirlarining bir qismi edi. Barchasi haqida batafsil UzReport telekanalining No Comment dasturida bilib olasiz.